Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar. Bizda hozir har xil turdagi pomidor urug'lar sotuvda mavjud. Green Gold firmasini Rella F1 degan rozi pomidorimiz bor. Bursa tuxum kompaniyasini Pimbola F1 degan rozi pomidorimiz bor. Sunginta kompaniyasini Happy degan rozi pomidorimiz bor. Xuddi shu firmani qizil pomidorlari, Batkat degani bor. Lazer degani bor. Ecoset firmasini Kami F1 degan pomidorimiz bor. Bas firmasini Platinum F1 degan qizil pomidorimiz bor. Enza Zabin firmasini Barbur degan sortimiz bor. Lajayn bor. Tonna degan pomidorimiz bor. Sakata firmasini Suzana Plus hamda xuddi shu firmani Lenda F1 degan pomidorlarimiz bor. Bundan tashqari barcha turdagi sifatli urug'lar sotuvda mavjud. Ko'rsatib o'tamiz. Adresni eslatib o'tamiz. Adresimiz Toshkent shahri, Bektemir tumani, Food City dehqon bozori, 45-urug' do'kon.